Boshlandi hali erta shekilli, Dilon? Toksikozim boshlandi. Toksikoz, xo'p, et nima xohlaysan? Hammasini olib kelib beraman. Bolam uchun hamma narsaga tayyorman. Sababi qilmaysiz. Bunga qara, san et bo'ldi. Atijonni sansiragim kelyapti. Nima man odamni sansiraysan san? Ey, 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 man hayotda odamni sansiratib qo'ymayman. Jinni? Abror? Ov! Abror! Kelin qarangchi, yarim kechasi kim sansirab chaqiryapti mani? Men chaqirdim seni. Abror? Yo'q, yo'q, adam meni chaqirdi. Seni chaqirmadim. Seni chaqirdim, Abror. Seni, seni. Men tushunmadim, sen qanaqa? Ne? Tushuntir. Kelinlik sizni sansirashga toksikoz bo'lib qolibdi, ada. Nima uchun? Navarangiz uchun-ku, ada, navara uchun. Navaram uchun bir marta, faqat bir marta. Yaxshi. Rahmat. Bolani qaytmading kerakmi? Yana nima bo'ldi? Nima yig'moqsan? Sen baribir qilmaysiz. Qilaman, ey, bolamiz uchun-ku. Adijonni urgim kelyapti. Tushunmadim. Bor o'zingni ading ur. Ja haddingni oshib ketmayapsan, sen mani adamga qo'l ko'tarasanmi hali? Ata bexosdan qo'li tegib ketdi. Bexosdan emas, ati qildim. Keyin Abror, keyin urishasanmi? Tushuntir, qani. Endi navarangizni bitta ko'zi ko'k, burni puchuq bo'lishini xohlamasangiz kerak, ada. Yo'q, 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 burni puchuq bo'lmasin, lekin bizlarni sog' joyimiz qolmasin, kaltayib. Mayli, mayli. Bir marta, oxirgi marta. Oxirgisi. Nima Flavis ko'k maymunjonligi? Chunki bu yangicha ta'mi. Menga ham yoqdi, bolamizga ham yoqdi. Yana yoshligimni eslatadi. Ha, bo'ldi, bo'larkan mana shunaqa narsalarga toksikoz bo'lsang. Odamni urishga ham toksikoz bo'lasanmi, razvozini chiqarib yubordingmi? Atajon, men Atijonni yuziga sepkim kelyapti shuni. Ada, men hozir o'zim sizga tushuntirib beraman. Tushuntirma menga. Men o'zim bilaman nima qilish kerakligini. Nima? Yo'qollaring. Tug'ib keyin kelasanlar. Abror, unaqa qilma. Yo'q, yo'q. La la la.